Butun Instagramni portlatayotgan o'sha новинка brendni highlighterlari bizaga ham keldi. Oq rangi. Mana bu qaranglar, shunaqa chiroyli ekan, qizlarjonlar, highlighterni. Давайте surib ko'ramiz a. Ух ты, pigmentatsiyasini qaranglar. Oq rangi bu. Endi sariq rangini ochaman. Qaranglar sariq rangini. Mana bilasizlar, sariq rangi, xullas hammasini testeri bor. Mana testeri bor. Bemalol surib ko'rib olsanglar bo'ladi. Mana bu qaranglar, ух ты. Uy, qizlar, shunaqa tabiiy turar ekan. И mana bu yerda leonni, ya'ni sherni rasmi bo'lar ekan, juda chiroyli ekan lekin qizlar, menga shaxsan juda ham yoqdi. Buni highlighterlarni 12 dollardan chiqardik. Juda ham chiroyli, hattoki muddatli to'lovga ham olsanglar bo'ladi. И juda ham компактный, ko'tarib olib ketishga ham zo'r. Цвет ini qarang.